Qarshilik qilmaysizlar. Videoga olyapman, qarshilik qilmaysizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, alaykum assalom. O'zbekiston bayrog'ini ko'rib, yaxshimisiz? Yaxshimisiz, aka? Salomatingiz yaxshimi? O'zingiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qarchamasin. Qaydan yo'lga chiqdingiz, qayerga ketyapsiz? Sankt Peterburgdan, xudo xolasa. Alloh rozi bo'lsin, rahmat, aka. Sankt Peterburgdan O'zbekistonga, aka. Velosipedda. Velosipedda, aka, xudo xolasa. O'zim Sirdaryodanman, aka. Hammamizniki, aka. O'zingiz qayerdan, aka? Andijon. Andijon qayerdan mana? Bugun juda ko'p vodiyliklar bilan anaqa qildim. To'g'risi gap, to'xtab anaqa qilib ketdi. Ha, o'zimiz milliy bayroqni ko'rib. Да. Rahmat. Siz qayerdan? O'g'lim. O'g'lingizmi? Ha, yaxshi. Instagramingiz bormi? Ha, bor. Ha, obuna bo'lib qo'ying, xudo xolasa. Videoni. Bo'ladi, aka. Bu ishlarda sal qiynalyapman, shu пешком yo bu yoqqa sekin-sekin amallab. Odam qilsa bo'ladigan ishlar. Shunday, to'y. Sizga ishonamiz. Bo'ldi, rahmat, aka. Bu qilayotgan ishim endi O'zbekistonda, misol uchun, endi qo'rqib, mana, misol uchun, рисковать qilib, yoshlar bilan kengroq anaqa bo'lish uchun, o'ziga уверенlik oshish uchun, aka. Zo'r. Xursand bo'ldik. Javlonbek.